Pokiston mustaqilligiga erishgan yaqinda 30 yil bo'ladi. Bu juda katta muddat. 30 yil o'tib, mana xotirada saqlayotgan ikkita narsa bor. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichida sizlar ziyolilar deb aytgan bo'lardim. Eski zamonni qumsashi, eski zamonni xohlashi bo'lsa, ikkinchisi mana shu biz 27 yil 30 yil ichida hali ham o'zimiz o'zbek tilimizni sevmaganimiz, uni har kungi hayotda qabul qilmaganligimiz muammosi. Mana shunda. Demak, aybni o'zimizdan qidirish. Albatta, men masalan, Osmonga savol berishdi. Bu yerda kimlarning qo'lini ko'rasiz, qaydandir bu balki tashqi siyosiy o'yinmi boshqa degan ma'noda. Men o'ylaymanki, o'zimiz aybdormiz. Agar mana shu bo'shliq bo'sh bo'lmaganda, uni kimdir egallash kimtilmagan bo'lardi. Bunga o'zimiz aybdormiz, chunki biz o'sha 30 yil ilgari davlat qonuni qabul qilindi, davlat tili to'g'risida deb undan keyin bo'shashdik, tashlab yubordik. Bo'ldi. Nima uchun? Sabab nima? Sababi endi biz shunga kollektiv shakli va bizda bilasizmi, yana bir narsa aytaman. Biz nisbatan boshqa davlatlarga nisbatan mustaqillik yengil qo'lga kiritilgan, chunki agar biz masalan turklarga o'xshab, boshqalarga o'xshab, urush bo'lib, qon berib, yoki jonimiz berib, qodiriyga o'xshab bo'lib, fitratga o'xshab, cho'lponga o'xshab, behbudiyga bo'lib bo'lganda va xalqimiz shuni qadriga yetganda bugun boshqacha bo'lgan bo'lardi. Men masalan keskiroq qo'yaman. Va shuni natijasi bo'lgan. Faqat o'zimiz aybdormiz bunga. O'zimiz tilimizni kundalik kunda gaplashish kerak. Toshkent shahrida yuradigan bo'lsangiz, kundalik transportda do'kon kirganingizda odamni 50-60% masalan o'zbek tilida gaplashmaydi. Bu vaziyat Samarqandda ham bor, Buxoroda ham bor. Shuning uchun o'ylaymanki, bu aybimizni albatta ziyolilar o'zimizdan axtarishimiz kerak. Mana siz aytyapsiz, biz e'tiborni jiddiyroq qaratishimiz kerak edi. Lekin 30 yil davomida bu e'tibor jiddiy qaratilmadi. Mana bir turtki bo'ldi bu narsa va mana aytyapsiz, endi bundan buyog'iga jiddiyroq qarashimiz kerak. Demak, bu holatni ijobiy talqin qilishimiz mumkinmi? Bu murojaat turtki bo'ldi, ijobiy turtki bo'ldi. To'g'ri aytdingiz, o'zingiz ham. Birinchisi, hech bir narsa behikmat bo'lmaydi. Agar mana shu narsa bo'lmasa, biz bugun bu mana yakshanba kuni bilan gaplashib o'tiramiz. Bu mavzuga kelmagan bo'lardik. Bu bizda o'sha yaxshi kuchlarni, ziyolilik kuchlarini uyg'otish kerak deb o'ylaymiz va bugun biz shu masala bo'yicha ishlashib boshlasak, bizga nima kerak? Birinchisi, o'zbek tilida kundalik hayotda gaplashishimiz kerak. Ikkinchisi, bugun bir yomon yondashuv bor, ayniqsa yirik shaharlarda kim bolasini yaxshi maktabga bermoqchi bo'lsa, albatta shu rusiy zabon maktabiga beradi. Chunki u yerda o'ylaydiki, ta'lim yaxshi beriladi. O'ylaydimi yo haqiqatdan shunday? Yo, haqiqatdan ham shunaqa. Bugun biz o'zbek maktablarini, shu o'zbek tilli maktablarni, bu bilasizmi, jadidlarning orzusi bo'lgan. 100 yil o'tib nima biz shuni qila olmaymizmi? Biz bugun maktablarimiz, maktab emas, men bog'chaga borgan bo'lardim. Chunki juda yaxshi hozir bizning prezidentimiz g'oyasi bor, maktabgacha ta'limimizni kuchaytirishimiz. Chunki maktabgacha, menimcha, adashmasam, statistika bo'yicha O'zbekistonda bor-yo'q 30% bolasi bor. Shuning uchun maktabgacha ta'limni ko'paytirishimiz kerak, u o'z ona tilimizda bo'lish kerak va biz shu birinchisi xonadonda ham o'zbek tilida gaplashish kerak. Bizda ko'pchilik, ayniqsa ziyolilar va shaharliklar ona tilida gaplashmaydi, aralash gaplashadi va bolasi bilan rus tilida gaplashadi. Endi qarang, qiziqdi. U bolasi ertaga Rossiyaga borsa, boshqa yerga borsa, baribir rus tilida kichkina tanishtirmaydi. U baribir o'zbek bo'lib qoladi. Lekin o'zbek tilini bilmaydigan o'zbek bo'ladi. Eng fojialisi shunda. Shuning uchun bizda birinchisi o'sha maktab, bog'cha, keyin maktab, keyin universitetlar albatta. Va biz bugun ommaviy axborot vositalarida va birinchi bo'lib internetda o'zbek kontentini rivojlantirishimiz kerak. O'zbek kontenti juda kam. Wikipediyada juda kam. Google'da juda kam. Internet saytlarimizga rahmat, mana bor bir Toshkentda juda yaxshi saytlarimiz bor. Kunuz bor, Daryo bor, O'zA mana juda kuchli ketyapti, Xalq so'zi bor. Mana shu saytlarimiz ko'paytirishimiz kerak. Yaqinda bir proyekt eshitdim, bu Tarjimon.uz degan, ya'ni dunyodagi ommaviy axborot vositalari, Guardian, Washington Times, Post, Times gazetalarini, yaxshi maqolalarini, bu faqat O'zbekiston emas, dunyoviy mavzularda tarjima qilib o'zbek tilida shu mushtariylarga berish. Ikkinchisi albatta biz ijodda bunaqa bo'lish kerak. Romanlar, kitoblar, uchinchisi musiqada, chunki odam tilni ohang orqali, musiqa orqali ishlatadi. Shuning uchun o'ylaymanki, mana shu ziyolilarga, to'g'ri ma'noda ziyolilarga, haligi 20-taga emas, mana shu jarayonga e'tibor berib, shu vatanga o'zini tilini sevishini ko'rsatish payti keldi. Chunki ota bobolarimiz o'lib ketgan bir payt shu tilimiz uchun. Mana shu siz aytayotgan rejalar, deymizmi, intilishlar manzarasida oshchiliklar namoyandalar o'zlarini kamsitilgan yoki mana shu bahslar manzarasida aytilayotgan so'zlar, qaysidir ma'noda popsa ma'nosida yangrayotgan iboralar manzarasida o'zlarini kamsitilgan his qilmasliklari uchun jamiyat ikki tomonga, senu manga borib qolmasligi uchun nima qilish kerak? Bu fikringiz to'g'ri. Hech kim popsa qilayotgani yo'q, hech kim do'q qilayotgani yo'q. O'zbeklar bag'ri keng millat, bilasiz. Lekin bag'ri kenglikni ham albatta chegarasi bor. Biz o'zimiz orimiz, g'ururimizga tegishli bo'lgan joyda
uyarda adamla şu karakteri konuşuyor. Hani uzun hayat ki pozisyon konuşuyor. Şunun için oylu karayiyen bu ise Uzbekistan'da cüde kupman bekler. 138 kafar. Lakin bu diyeceğim Uzbekistan'da resmi itin 12 tane yoktu. 138'e buluş mümkün olmaz. Bana bizde Tacikler'e yaşaydı, Türkmenler yaşaydı, Kazaklar yaşaydı, Kırgızlar yaşaydı. Yani. Bu diyeceğim yani kim karşısında bugün ikinci makam verilmiş NATO'ru. Ular ham ma'lumki ki Uzbekistan'da yaşarken, Uzbekler bilan qo'shniyken, Uzbekistan pasportini olgan albatta Uzbek tilini bilish kerak, hurmat qilish kerak. O'zi tilda emin-erkin gaplashsin. Biz bilamiz Uzbekistan'da umuman olganda bu menimcha yuzlab shu tojik, turkman, uzbek, rus maktabi bor, yuzlab bor. Ularning gazetasi chiqadi, ularning madaniy markazlari bor. Ular har bir narsani o'zining tilida qiladi. U paytgacha cheklov bo'lmagan, bundan buyog'i ham cheklov bo'lmaydi. Lekin shu boshqa tillar orasidan qaysidir birini rasmiy tilga chiqarish menimcha bu davlat tiliga berilgan juda katta zarba deb bilaman. Va bu o'ylaymanki davlatimiz tiliga, davlatimiz emas, millatimiz tiliga qilingan xiyonat deb bilaman. Hozirgi kundalik hayotimizda va umuman ijtimoiy hayotda ijtimoiy tarmoqlarning roli juda katta. Asosiy bahslar ijtimoiy tarmoqlar. Bahslar poligoni hozir ijtimoiy tarmoqlar. Ijtimoiy tarmoqlarda ketyapti. Mana shu bildirilayotgan fikrlarni agar tanishib borsangiz, orasida ko'psa ham bor, haqorat ham bor. To'g'ri. Mana shu borada nimalar qilinishi kerakki, shu ijtimoiy tarmoqlarda rol berayotgan mana shu holatlarning oldini olish mumkinmi? Albatta, ijtimoiy tarmoqda senzura bu katta muammoli masala, hamisha bahs bo'layotgan masala. Lekin nimadir qilish mumkin, yo'q qilinishi kerakmi? Ijtimoiy tarmoqda hech qanday senzura yo'q, hech qanday. O'zbekistonda ham, Angliyada ham, boshqa davlatlarda ham rivojlangan davlat nazarda tutayapman. Men o'ylaymanki, bizda mana shu media madaniyat bor. Bundan tashqari bizda tarbiya bor. Eng aqli zaif tuban odam haqorat qiladi. Bir-biriga bir qanday bir tahdid qilishga tajovuz qilib o'tadi. Biz yaqinda ma'lum voqealarni buni kechirib o'tdik. Biz o'zi o'ylashimiz kerak, dunyo jamoatchiligi internetda cheklovchi emas, senzura qiluvchi emas. Internetda inson huquqlarini ta'minlovchi qonunlarni qabul qilish payti keldi. Chunki har bir odam gapiga javob berish kerak va hech kimga tahdid qilmasligi kerak. Men o'zim ham boshimda bir voqea bo'lib o'tgan, men uni juda yaxshi bilaman. Men o'zim uni juda, meni oilam juda yaxshi biladi. Shuning uchun men shu narsani qurbon sifatida aytamanki, hech qachon bu narsaga yo'l qo'ymaslik kerak. Har bir odam qanday qilib boshidan o'tdi dedingiz, bunga bir necha oy bo'ldi. To'g'ri. Mana endi hozir ikkinchi holatni kuzatyapmiz. Yana shunga o'xshash holat qaytarilyapti. Demak, hech nima qilinmadi, yoki qanday qilish mumkin? Masalan, aniq bir taklif, aniq bir chora, bilmadim, qonun qoida ishlab chiqish imkoni bormi? Bu bilasizmi, mana shu jamiyatimiz shu paytgacha bizda shunchalik erkinlik demokratiya bo'lmagan. To'g'rimi? Demak, jamiyatimiz shu kasal bilan kasal bo'lib, xuddi bir gripp boshqa kasallik bor, shamollash bo'ladi-yu, bu bizni kuchli qilishi kerak. Demak, biz har kuni ishlashimiz kerak. Biz buni yillab ishlamaganmiz. 27 yil ishlamagandan keyin yarim yil ichida bu o'zgarish bo'lib qolmaydi. Men o'ylaymanki, mana shunaqangi jarayonlar bizni toblaydi. Bizni bir sinaydi shu. Shu ma'noda biz juda ko'p ishlar qilishimiz kerak. Mana xususan jurnalistika va ommaviy kommunikatsiya universitetida biz bugun aynan media ta'lim, endi bu mutaxassislarga, media savodxonlik va media educationga juda katta e'tibor beramiz. Biz o'ylaymizki, bugun odamlarimiz shu gazeta, televizion o'qigan bu farqlash kerak, fahmlash kerak. Bu masalan nima to'g'risida yozyapti? Buni orqasida turgan g'oyalari qanaqa? Yoki u birovni qo'lida qo'g'irchoq bo'lib qolyaptimi yo'q? Lekin buning uchun albatta juda katta bilim kerak va juda katta idrok kerak. Mana shu aytilayotgan narsalaringiz nafaqat jurnalistlar uchun, balki kengroq xalq ommasi yoki deylik hozirgi kunda foydalanuvchilar ommasiga yetkazish uchun biror narsa qilish mumkinmi? Men o'zimdan maslahat bergan bo'lardim. Bir narsa o'ylaganda bu ko'proq dinimizga borib taqaladi. Shu uchta narsa bor. Shu gapiradigan gapim birovga zarar keltiradimi yo'qmi? Mana hozir Ramazon paytida turibmiz. Gapiradigan gapim fitna emasmi? Va uchinchisi gapiradigan gapim kimgadir ziyon berib ertaga odamlar taqdiriga yoki boshqasiga ta'sir qilmaydi. Va biz bugun ekspressiya, emotsiyadan nari bo'lishimiz kerak va bizda aytaman, hali aytgan gap, odamlar o'zida ko'proq fikrlash, yetti o'lchab bir kesish, madaniyatli bo'lish. Baribir ziyoli odam bu madaniyatli odam. Ziyoli odam bu mashhursi kishilik degan odam. O'ziga og'ronmasa. Va yana bir narsaga men qarshiman, men buscha bemalol gaplashaman, lekin dunyoda internetda adashmasam 90% aynan ingliz tilida, bilasizmi? Rus tili uncha katta emas, chunki u odam aytayaptiki, agar rus tiliga qo'shilsa, bizga butun dunyo kiradi. Marhamat, hozir O'zbekistonga borsangiz, nima ko'p deng, o'quv markazi ko'p.
ingliz tilini o'rgatadi, rus tilini o'rgatadi, koreys tilini o'rgatadi, o'zbek tilini o'rgatganda juda kam. Biz shuni ham ziyonli o'ylashimiz kerak. Balki biz bugun bepul yoki juda bir arzon narxlarda rus tilini aholiga biz o'zbek tilini o'rgatish boshlashimiz kerak. Va bunga bir hol alik volontyor dedi, nima o'zbek tilida volontyor. Ko'ngillilarni topishimiz kerak. Men ham dars bergan bo'lardim, jonim, kim agar o'zbek tilini xohlasa. Universitetda joy ham berardi shunga. Biz bugun ko'proq o'zbek tilida mana shu gaplashish, chunki bu juda boy til. Agar Pushkin bilan Navoiyni ijodini qiladigan bo'lsa, ularni so'z boyligida adashmasam, 4000 5000 ta so'z Alisher Navoiy bobomiz ko'proq edi. Men Pushkin kamsitayotganimda Pushkin ham buyuk edi, shoir. Shu ma'noda biz bugun yana bir ishlashimiz ziyolilar shu paytgacha uxlab yotgan edi. Ziyolilarning uyg'onish payti keldi. Mudroq uyqudan, maza qilib uxlaydigan, beg'am yotishdan, g'aflat uyqudan uyg'onish payti keldi. Chunki agarda bugun qodiriylar, behbudiylar bo'lganda bu fursatni boy bermagan bo'lardi. Biz ziyolilar esa uxlaymiz.